Assalomu alaykum barchaga. Bugungi mavzumiz ham bobo kalonimiz Jaloliddin Manguberdi shaxsi haqida. Tayyor bo'lsangiz biz boshladik. Jaloliddin Manguberdini osonlik bilan mag'lub etib bo'lmasligini tushunib yetgan Chingizxon Jaloliddinga qarshi shaxsan o'zi kurashga kirishgan. 1221-yilning kuzida Faptis qal'asi yaqinida Jaloliddin o'z qo'shinidan bir necha barobarga ko'p bo'lgan Chingizxonning ilg'or qo'shinini tormor keltiradi. Mo'g'ullarga qo'shimcha madad kuchi kelayotganidan xabar topgan Jaloliddin Hind daryosi tomon chekinishga majbur bo'ladi. Jaloliddinning taklif qilib borgan Chingizxon qo'shinlari Hind daryosi bo'yida qo'nim topgan. Jaloliddin qo'shiniga kunning g'ira-shira tongida hujum uyushtiradi. Bir tarafda azim daryo, bir tarafda otashlik g'anim o'rtasida qolgan Jaloliddin o'zini yo'qotmasdan kuchlar teng emas bo'lsa-da dushmanga qarshi mardonavor jangga kirishadi. Garchi mo'g'ullar ancha ko'p bo'lsa-da, qo'shinlari mahorat ko'rsatib mo'g'ullarga taslim bo'lmaydi. Mo'g'ullarga 10,000 kishilik bahodirlar deb nomlangan Chingizxonning maxsus qo'shini kelib qo'shilishi jang taqdirini hal qiladi. Chorasiz qolgan Jaloliddin 4,000 ga yaqin askarlari bilan Hind daryosidan suzib o'tishga muvaffaq bo'ladi. Jaloliddinning bu jasurligini ko'rgan Chingizxon otasining o'g'li shunday bo'lmog'i lozim, u ikki o't orasida omon chiqdimi, undan bizga yangi taktikalar tug'ilajak deydi. Jaloliddin Hind daryosidan o'tib panoh topgan cho'l bugungi kunda Cho'li Jaloliya deb nomlanadi. Jaloliddin o'z qo'shini bilan Hindiston zaminiga yo'l olib 3 yildan oshiq vaqt davomida zafarli yurishlar olib boradi hamda Hindistonda anchagina yerlarni qo'lga kiritadi. Hatto Dehli sultoni Shamsuddin Iltutmishni ham mag'lub etib, Hindistonning siyosiy markazi bo'lgan Dehlini ham tasarrufga kiritadi. Biroq Jaloliddinning eng oliy maqsadi Hindistonda davlat barpo etish emas, o'z ona yurtini mo'g'ullar changalidan xalos qilish edi. Bu ezgu maqsadi yo'lida islom olamini mo'g'ullarga qarshi birlashtirish uchun Hindistonni tark etib, g'arbga tomon islom diyorlariga yo'l oladi. 1225-yili Jaloliddin turkmanlardan iborat yangi qo'shin to'plab Eronga yurish qiladi va Eronning bir qancha yerlari qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ladi. Shuni ham ta'kidlab o'tish kerakki, Jaloliddin qaysiki yurtga hujum uyushtirmasin, u yurtni vayron qilish yoki egallab olish emas, shu yo'ldan mo'g'ullarga qarshi kuch to'plashini maqsad qilgan. Jaloliddin barcha islomiy davlatlarga mo'g'ullarga qarshi kurashda birlashishni, bu yo'lda unga ko'mak sifatida lashkarlar berishlarini so'rab nomalar jo'natgan. Ammo Jaloliddinning bu sa'y-harakatlari samara bermadi. Jaloliddin Bag'dod xalifasi Nosirga ham chopar jo'natib, Amir al-Mu'mindan islom dunyosiga rahna solayotgan mo'g'ullarga qarshi kurashishga madad so'rayotganini bildiradi. Xalifa Nosir esa barcha musulmonlarning amiri sifatida ish tutishning o'rniga Jaloliddinning Bag'dodga xavf tug'dirishi mumkin deb hisoblab, unga qarshi Qushtemir boshchiligining 20,000 kishilik lashkar jo'natadi. Basra yaqinida bo'lib o'tgan jangda Jaloliddin qo'shinlari Xalifa Nosir qo'shinlarini tormor keltiradi. Xalifadan ham najot ololmagan Jaloliddin Kavkaz tomon yurish qiladi. 1225-yili dastlab Ozarbayjonni, so'ng Armaniston va Gurjistonni zabt etadi. 1227-yili Eronga hujum uyushtirayotgan mo'g'ullarga qarshi mardonavor jang olib borib, Isfahon shahri yaqinida Taynol Nuyon boshchiligidagi mo'g'ul qo'shinlarini yer tishlatadi. Aynan shu kezlarda Jaloliddin kishi Osiyo, Misrdagi turkiy sultonlarga noma yo'llab, yovuz mo'g'ullar hujumidan ogohlantirilib, mo'g'ullarga birgalikda qarshi turish uchun kuchlarni birlashtirishga chaqiradi. Jaloliddinning bu taklifiga javoban Kuniya sultoni Alavuddin Qayqibot, Saljuqiylar va Xorazmshoh Anushteginilar o'rtasidagi azaliy adovatni ro'kach qilib, muxolif kuchlarni Jaloliddinga qarshi birlashtiradi. 1230-yilning 10-avgustida Arzinjondan bo'lib o'tgan qattiq to'qnashuvda Jaloliddin qo'shinlari tormor qilinadi. Jaloliddinning zaiflashib qolganidan foydalangan mo'g'ullar 1231-yili Ozarbayjonga bostirib kiradi. Jaloliddinning oz sonli qo'shinlari mag'lub etilib, Ozarbayjon mo'g'ullar tomonidan egallab olinadi. Jaloliddinning o'zi esa mo'g'ullar taqibidan
qochishga erishib, Kurdiston tog'lariga chiqib ketadi. Umri jangu, jadal sarsonu sargardonchilikda o'tib, har qanday og'ir vaziyatdan chiqib keta olgan Jaloliddin kurd qaroqchilariga asir tushib, fojiali o'lim topadi. Tarixida ko'plab janglar oldidan har ikki qo'shinning eng sara jangchilari o'rtasida yakkama-yakka janglar uyushtirilgan. Qaysi tomonning jangchisi mag'lub bo'lsa, o'sha tomon mag'lub hisoblanib, ba'zida urushning ham oldi olingan. Shunday yakka ko'rishlarda Sulton Jaloliddin o'z qo'l ostidagi jangchilarni birini emas, o'zi maydonga tushib, raqibning eng sara jangchisiga qarshi yakkama-yakka janglarda doimo g'olib kelgan. Tarixdagi janglarda qo'mondon va sarkardalar qo'shinning markazida yoki ortida turib jangga kirgan Jaloliddin bilan zamondosh bo'lgan tarixchilarning yozilishicha, Jaloliddin o'zi ishtirok etgan barcha janglarda qo'shinning eng oldi qatorida turib jangga kirgan Jaloliddin Manguberdi haqida uning shaxsiy kitobi Tarixchi Nasafiy shunday yozadi. Jaloliddin Qorachadan kelgan o'rta bo'yli turk lafzli odam edi. Fors tilini ham yaxshi bilardi. Uning botirligiga kelganda shuni aytish kerakki, she'rlar ichida she'r edi. Bir so'zli kek saqlamaydigan ochiq ko'ngil to'g'ri odam edi. U jiddiy shaxs bo'lib, hech qachon kulmasdi. Nari borsa jilmayib qo'yardi. U adolatsizliklarga chiday olmas, adolatni sevardi. Video sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon qoling.